Assalomu alaykum azizlar, assalomu alaykum qadrdonlar. Zo'r TV telekanalda Bola Shirin ko'rsatuvining navbatdagi soni va men mamnuniyat bilan bugungi mehmonlarimizni sahnamizga taklif etaman. Ziyoda O'sarova hamda Javohir Shermuhammedovni taklif etamiz. Kelasizlar. Shukr. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshimisiz? Navbatdagi ishtirokchilarimizni kutib olamiz. Demak, ajoyib xonanda, o'z muxlislariga, o'z mavqeyiga ega bo'lgan ajoyib xonanda Elmurod Ziyayev hamda Diana Saivani taklif etamiz. Marhamat. Keling, keling Diana. Elmurod, kelaverasiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Elmurod, yaxshi keldingizmi? Marhamat, joylashishingiz mumkin. Xush kelibsizlar. Rahmat. Salomat bo'ling. Suv, choy, kofe deganlardek. Vay. Bir chelak tinchlik. Mayli, yaxshi bo'ladi. Xo'sh. Ziyoda. Qayerda o'qigansiz? Man shu 2-chi Toshkent yuridik kollejini bitirganman. Yuridik kollejini hozir ham universitetda o'qiyman. Barakal. Men undan tashqari 2 zalim bor. Ham detskiy bolachalar bilan ishlayman. Gimnastika, raqs ham o'rgataman. Barakallar. Tosh ko'tarishni qachondan boshlagan? Yoshligimda o'zim qiziqardim. Chunki og'ir-og'ir narsalarni o'zim ko'tarib boshlaganman birinchi. Birinchi og'ir ko'tarilgan narsangiz nima bo'lgan? To'nkami, chelakmi? Divan o'zim ko'tarib surganman. Katta gektar yeri chopganman o'zim uchastkada. Tog'am aytganlar menga, "Senga 3 soat vaqt deganlar, pul beraman deganlar. Mana shu yerni chop qo'ysang deganlar." Barakalla, barakalla. Molodets, molodets. Turmush qurmagansiz. Rahmat. Turmush qurmaganlar. Mana. Xo'sh. Javohir. O'z nomi bilan Javohir. Qayerda o'qigansiz? Men o'zi estrada sirk kollejini bitirganman. Estrada aktyorligida. Undan oldin maktabida ham o'qiganman. Unda drama kino aktyorligida o'qiganman. Barakallar. Undan tashqari konkurslarda qatnashib 4 karra chempion bo'lganman. 2 karra raqsdan, zamonaviy raqs. Barakallar. 2 karrasi aktyorligidan. Barakallar. Singapurskiy institutda o'qiyapman. Bravo, bravo. Javohir hozirda blogerlik bilan ham shug'ullanadi. Qaysi taxallus bilan? Javohir official deb nomlanadi. Javohir haqiqiysi mana shu yigit bo'ladi. Maktabda qanaqa baholarga o'qiyansiz? Maktabni qizilga bitirganman. Hammasi 5 bo'lgan. Nechinchi maktab? Qayerdagi maktab? 41-chi maktab Qo'qonda bitirganman. Hozirda nima bilan shug'ullanasiz yana? Hozirda blogerlik, ya'ni ko'pchilik blogerlik deganda bachkana vayinlar yoki oddiy vayinlar deb tushunadi. Menda unaqa narsa emas. Sotsialni, syujetni rolik, ya'ni rus tilida aytgan shunaqa qilib sig'dirib ma'noli video chiqaraman. Tashkamdan xursandman. Ijtimoiy roliklar ustasi. Hop, Elmurod. Men xijolat bo'lib turibman endi. Siz oldi sizga savol berdim. Bo'ldi, aytib qo'ydim. Ya, bor gapini aytib bo'ldilar. Nech sotuv yerni, nech soatni chop oldi? Ana bu qizga yeta olmayman. Lekin mehnatni bizlar ham qilganmiz. O'zi aslida hamma o'ylashadi. Endi hamma emas, ba'zi bir odamlar o'ylashadi, muzikantlar Belaruchka bo'ladi. Kameraga yaqinlashtirsam, shu qo'limdan mazurlarni ko'rsatinglar bo'ladi. Men guvohman, operatorlarimiz iltimos qilardi, tasdiq etib qo'yganim. Uyni o'zim bir o'zim mana shu qo'llar bilan ko'targanman, o'zim. Ustachilik ham qilarlar. Elmurod, maktabda qanaqa o'qigansiz? Endi o'g'il bola bahosi. Aytaymi? 3-2. O'g'il balaning bahosi 3. 3. 3. 3 bahogim bo'llar. Xo'sh. Diyanochka. Diyanoxon. Xursandmiz bugun ko'rsatuvimizga tashrif buyurganingizga. Mana xursandman. Siz sport turini qay biri bilan shug'ullanasiz? Men sportni futbol turi bilan shug'ullanaman. Boston 2017 futbol klubida o'g'il bolalar komandasida o'ynaganman, qiz bolalar komandasida o'ynamaganman. Toting, toting. Sekin, sekin takrorlab ber. Bolalar bilan o'ynaganman-da. Mani holatimni hozir tushundingiz-a? Tushundim. Yo'q. Hoyir. Gapdi. Men bunaqasini birinchi marotaba eshitdim, ochig'i. Barakalla. Futbolchi bo'laman deb orzu qilganmisiz yo umuman bu xayolda yo'mi? Orzu qilganman, kichikligimdan orzu qilganman-da, faqat uydagilar yuborishmaganda. Trenerimga ham o'zim borib, hujjatlarni ham o'zim yig'ib qatnashganman. Endi hozir trener bo'lib ishlayapman bolalar bilan, kichkina bolalar bilan. Bravo, bravo. Afarin. Ayol kishi, umuman inson zoti xolisa hamma narsa qilish. Dostoyno uvajeniye. Men ochig'ini aytaman, tan berdim. Hoyil! Hoyil! Barakallar. Xo'sh. Endi sizlarni men
tez aytish bilan sinamoqchiman degan. Tayyormisiz? Yana sizga men juda ham onsanini tayyorlab qo'yganman. Aha. Isoq issiqda ishlashni istamadi. Isoq issiqda ishlashni xohlamadi. İstamadi. Hamma harf so'z borchimiz i harfidan. Tayyormisiz? Yo'q. Isoq issiqda ishlashni istamadi. Tayyormisiz? Boshladik. İsoq issiqda ishlashni xohlamadi. İslama, xohlamadi. İstamadi, istamadi. Chuqurni bazolamiz, diqqat. Boshladik. İsoq issiqda ishlashni istamadi. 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 İsoq issiqda ishlash ishlamadi. İsoq ishlamadi. Barakalı, nima bo'lganda ham, men sanab turib 4 yo 5 marotaba takrorladingiz. Xo'sh, Elmurod navbat sizga yetib keldi. Sel sababli soyning suvi ser suv. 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 Sel sababli. Qo'yilman, qo'yilman, qo'yilman. Necha marotaba bilmadim. Xo'p. Yo'g'ir sizga. Dovud Dolning dastidan dod dedi. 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 Dovud Dolning. Qo'yil, qo'yil. Necha marotaba takrorladim, men sanayanim yo'q. Xo'p. Yaxshi qiz. Sizga o'ta yumshoq tez aytish tushdi. Shaxmat shashka mashqini gashdi boshqa. Shaxmat shashka mashqini gashdi boshqa. 1 2 3 boshladik. Kimni aytsamchi? Ya, sizningkini ayting, keyingisiga o'zingizni aytasiz. 1 2 3 boshladik. Shaxmat shashka mashqining gashdi boshqa. Shaxmat shashka mashqining gashdi boshqa. To'rt to'lovilarga qoyilman deyishga majburman, chunki to'rt to'lovilar ham mani lol qoldirdinglar. Ko'rsatuvni boshidan lol qolishni boshladim. Ana endi birinchi shartimizga o'tamiz. Birinchi shartimiz saflan deb nomlanadi. E'tiboringizni monitorga qaratasiz, marhamat. Safland. Faqat boy bilan emas, buga ismlar bilan saflanamiz. Agar kim bizni tezroq saflay olsa, o'sha g'olib bo'ladi. Aytgancha, alfavitni bilasizmi? Bu sizga kerak bo'ladi. Qani ketdik. Hop. Bola joylar, chiqamiz. Kiki bo'linamiz. Sizlarga 6 ta bolacha nasib etdi, sizlarga 5 ta bolacha. Bolajonlarni oldingi qatorga saflab olamiz. Hop. Ye, eng qizig'i bor-u. Men sizlardan jamoaga qanday nom qo'ydinglar deb so'ramanman. Qo'y bo'lgan. Siz jamoa nomi? Hop. Shirinchalar. Shirinchalar. Tezkorlar jamoasi. Tezkorlar jamoasi, shirinchalar hamda tezkorlar. Diqqat! 1, 2, 3, vaqt ketdi, boshladik. Ismin nima aytib qo'y? Adolat. Yasmina. A? Samira. Samira? Zarnigor. Zarnigor. Endi shirinchalar jamoasiga yuzlanamiz. Qaysi tomondan boshlaydi? Bu yerdan. Bo'l, marhamat. Ismingiz nima sizning?
Abdüvalis. Abdüvalis ha? Sizinki ne? İbrahim. İbrahim. Sizinki ne? Farizona. Farizona. Safiye. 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 Sizinki? Yusuf. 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 Dikkat kılalımız aziz mehmanlarımız, tezlik boyu içe tezkor cemağısı birinci bölü bollarını saflaştı. Bunlar da hatalik var ama lakin bolajonlarını şaşmazdan, isimlerini sorab sorab, bollarını kopligiyen nöbetki olgan halette, şirinçeler cemağısı bollarını doğru saflaşken, isimlerini görüntüken. Şunun için 10 balını şirinçeler cemağısı gibi veririz. Yaxshi ot. Keyin chopadi. Keyin chopadi. Barakalla. 10 ballı şirinçalar jamoasi topdi. Barakalla. Tabriklaymiz. Birinchi şartımız o'z nihoyasiga yetdi. Rahmat. Bolajonlar sizlarga katta rahmat. Birinchi şartımız o'z nihoyasiga yetdi. Ana endi ikkinchi şartımızni boshlaymiz. E'tiboringizni monitorga qaratasiz. Marhamat. Biz çizgilerimiz bile sekge yok ettim. Onda çizgiler okuma çizgilerimizi tabi. Ve iki balını kolge kırdım. İki bal kemmez mi? Kem bosa biz bal gelelim. İkinci şartımız güdeyem on son şart. Bolaçalarımız çıkıp rasımlarını takdim etişedi. Ve rasımda neme çizilgenini ayeti bir işiniz gereği burada. Birinci rasım kızımızı taklif edemiz. Gelin assalamu aleyküm. İsminizi aytib yuborasiz. Safiye. Safiye. Birinci ballarını qo'lgan jamoaga marhamat. Bu yerda nima tasvirlangan? Aytingiz. Sen sotmaysan. Qo'ydi-ku. Hisobga kirmaydi. Hisobga kirmaydi. Shunaqasi ham bo'ladi. Bu olcha. Bu olcha. Bizi birinci rassom kızımız, birinci rassom kızımız aytib qo'ydilar. El Murat bekorga xursand bo'layapsiz. Bu holatda hiç qanday bal olinmaydi. Sizlarga ham tegishli. Bu yeydigan narsami? Yo'q, bu ancha. Siz bo'ldi, hisobga o'tmaydingiz. Navbatdagi bolachamizni taklif etamiz. Xo'sh kelibsiz. Barakalla. Aytib qo'ymagin, xo'pmi? Ismingizni aytasiz? Ibrohim. Ibrohim. Ziyoda. Javohir. Topiyle nima chizilgan? Şimdi bizlerge vereyim. Ben top koydum. Ben toptum. Bizlerge vereyim. Teşekkür ederim. Koymayın. O kanakla şaş gereği mi? Bizlerge vereyim. Yok. Kanakla şaş gereği mi? Asalim çındır ver. Ha. Bu... Yese bu olaydı mı? Ne madem doğrudan doğru soruyor. Bu canlı mı? Canlı yemez mi bu? Cansız. Cansız. Böldü. Kettik biz. Ne madem yeni topçısın. Böldü. Bir yere götürüp duramız. Yok Asalim. Bunu turadı mı? Yese bu olaydı mı? Yese bu olaydı mı? Cansız dersen kanak. İyi bu olaydı. Hayvan masa bu. Variant aytamız. Ne işliydi? Variant aytamız. Fin, fin. Variant ile fin. Böyle şunali. Fin. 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 Mantı, fin. Hop, ben de merhamet. Fin mantı. Ziyana. Fin, fin. Ben topiyle. Ne maldı yine yetmeyin bizi böyle. Ben ucum fin oldu, fin. Bu ananaka. Okat pişirer yem ananaka. Hırırır alantırar yem. Ne miydi? Ne miydi o şey? Mikser. Yok. Bu mikser. Mama tukı tıkadı. Mama bunu bozuldu. Ben variant avuramız. Belki dinozor. Al yana bir beş bağlı kolge kritişliyim mümkün. Bir koruyla. Yok. Variant kabul koruyayım mı? Başka fenden başka şansı yoksana yaptı. Bu fen, fen. Çünkü işte karay. Bu uçlu diken nerede isteyen vardı. Cans ve kitali. Tezkor cemaası fende tohtadı. Mikser. Yok fen bende. Fen, mikser dedik o. Fen, fen. Size diyen fen. Ha. Mikser bop çıksa. Elektr pıçağı bop çıksa. Çünkü fenden başka isteyen. Elektr pıçağı bop çıksa. Alam kıymaydı mı? Fen, fen. Fen. Sen de diyen fen. Fen. İkili cemağı hem fen diyen fikirde tohtaştı. Ben yine özlerden soruyoruz. Bu yerde de ben çizgensiz. Fen. Hayır. Hayır. Kattı rahmet. Hoş. Şirinçeler hem de tezkor cemağısı hazırda 5 baldan kol gekirir işte. Rahmet. Nebette biraz son balıcağımızı takip etmem. Altımız sikiyin çapşı başladı. Aldım da. Kanı. İsminiz ne madde? Safiye. Safiye. Ben de Safiye çizgen resimde baha birasılar. Ben de ne çizilgenle ait veriyle? Bu canlı mı? Canlı mı, cansız mı?
Jali. Jali. Jalyuzi pardas. Bo'ldi. Parda, jalyuzi parda. Parda. Pardaga to'g'ri. Yig'ilib ochiladigan, yonga yig'ilib ochiladigan jalyuzi parda. Jalyuzi. Qo'shilamiz. Jalyuzi. Muallif o'zlardan so'raymiz. Bu yerda nima tasvirlangan? Jalyuzi. İkili cemağı ham doğru toptu. 5 baldan beramız. Demek ki ikili cemağı da bu şartımızda 10 baldan bor. Hop! Nabetteki rassomumuzu taklif etmemiz. İsminiz ne miydi? Adolat. Adolat. Merhamet. Bu yaş bu. Bu trik can mı? Anne. Hani kız uçlanadı? Şuna kız uçlanadı mı? Tükörler var mı? Yok. Etme. Yok, tikonli yo'q-a? Qorong'ida bo'ladi, tunda bo'ladi bizga. Yo'q-e, yana nima qolyapsiz? Aytsiz-chi? Bu ma'lumcha toshda yonida ko'plar o'sdi. Tosh shekas chop o'stirdi. Tosh teshib chop. Kunduz bo'ladigan narsa-ya? Kunduzmi? Quyoshda yondi. Nima ekan? Quyosh. Quyosh. Bu jamoa quyoshda to'xtashdi. Marhamat sizlar. Lekin ikkita ko'z. Nima aslan variant? Bu qara. Quyosh, quyosh. Variant, variant. Tirimi? Tiri. Bu yetiladi. Jiyada. Savol bersangiz, yo'q, to'xtamda tirgan, tirgan bo'lsa, yo'jik bu. Ha, yo'jik. Nima? Ishonasa, agar. Qali baliq bu, Nemo. Nemo. Yo'q, yo'q. Qali baliq. Çünkü ben bu nima bu ko'zi bilan birni deydi. Tikoni bor mu? Mana, mana qaranglar, bu yoqda ko'zi bilan birni. Nom beramiz, nima ekan? Jonli narsadiki o'shancha tikonli baliq. Tikonli baliq. Tikonli baliq, sizlarda? Zang tipra tikonda? Tipra tikan. Endi to'g'ri gapni eshitamiz. Nima tizilgan? Tipra tikan. Tipra tikan. Bo'ldi, katta rahmat. Bu şartımız ham o'zining g'oyasiga yetdi. 5 balni so'nggi rasmda. Kirinchalar jamoasi yulib ketdi. Qayerda ismingiz ayting? Yusuf. Yusuf. Endi Yusuf, to'g'ri qarab tur. Qo'lni chalishtirib tur. Hech kimga hech vaqo javob berma. To'g'ri bo'lsa ham yo'q deb turaver. Zakashtiradi. Asalim? Bu yediyen asam asal? Bu suzda, suda yuradı mı? Hoş. Yediyen asam as. Suda yürmeydi. Ya, koridan da babu. Senin çalar cevabı ben. Kara bu içe diyen asal, doğru mu? Oylap duruyla, oylap duruyla, oylap duruyla, oylap duruyla. Bu kanakası şunlandı, şunda yüşlenmedi mi? Yok, bu nakası mı? Bu yok ki ayna. Şu doğru işledi mi? Oyna bu. Oyna şkaf mı? Az kutulmaganda şunaqa cevap geledi. Şkaf. Oyna. Sizlerde? Oyna. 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 Şkaf. Oyna. Ve oyna. Oyna. Şimdi cevap ne işlemiz? Bu yerde Yusuf nima tizgansiz? Açkıt. Kalem açadigan açkıt. Vay. Doğru bir de zamanı kız. Vapşi, maladiyet. Kalem açadigan açkıt. Büyük rassom bo'ladi. Oyna. Kerak bo'lsa tushunyolar. Ikkinchi javob qalam ochqich edi. Bu shartimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Bu shartimizda shirinchalar, shirinchalar jamoasi 15 balni qo'lga kiritishdi. Tezkor jamoasi esa 10 bal bilan qolib ketdi. Qoyil, qoyil. Uchinchi shartimizni boshlaymiz. Uchinchi shartimiz qani top deb nomlanadi. E'tiboringizni monitorga qaratasiz. Marhamat. Hammasi juda oddiy. Biz cho'ntilgan so'zlarni toping. Agar topolmasangiz, shunasi berilmaydi. Ana shunaqa gaplar. Demak, navbatdagi shartimizning birinchi lavhasiga e'tiboringizni qaratasiz. Marhamat. U bizda bor, lekin kichkina. Xolasa o'ynaydi. Agar basseynimizdan qo'rqsa, yo'q, podvolimizdan qo'rqib ketsa, o'zimiz kiramiz de, olib chiqamiz. Xohlagan paytimiz olib chiqamiz. Biz uni o'zimiz uxlatib qo'yamiz. Qo'rqadli emish, qo'yimiz. Qo'yimiz yeydi.
O kichkina bo'ladi. U kattalashib, kattalashib mamunda bo'ladi. Kichkina bo'lgan mamunda bo'ladi. O'rtachasi mamunda bo'ladi. Ana mamunda bo'ladi. Ular suvni iste'mol qilishadi, suvda. Quruqlikda ham yashaydi. Uni oyoqlari to'rtta bo'ladi, qo'lida tirnoqlari bo'ladi. Ularni boqishadi, katta qilishadi. Boqishgandan keyin yana suvga cho'ktirib olishadi. Ular tez-tez yo'qolishadi. Bir kun yo'q bo'lsa, ikkinchi kun paydo bo'ladi. Ana bog'chamizda anaqanda mom turar qonaytgan bo'ldi. Biz ani qo'rqitganimizda ani anaqa qilgan. Ular bizani yeb qo'ygan. Uzi ani mom katta, uzi kichkina. Oyoq kattaroq. Ani kira oyoq katta. Uchta oyoq katta. Suvchadi, suvchadi, suvchama, suvchama. Bak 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 yuradi. Ana to'y bola tosh otsa-chi yurib ketadi. Har qayoqqa yurib ketadi. Ozon bo'ladi. Ana kichkinasi oson bo'ladi. Kattasi mundo bo'ladi. Katta tizzalarichi mundo bo'ladi. Tizza oyoq kichkina tarafda turadi. Men mama bittasi o'chib qo'ygan. Ana qara. U bunday bo'ladi, bunday bo'ladi, bunday bo'ladi. Bak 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 deydi, u qiladi, bu qiladi. Suvda ham bo'ladi, quruqda ham bo'ladi. Xullas kalom, bir paydo bo'ladi, 2 kundan keyin yana yo'q bo'lib qoladi, 2 kundan keyin yana paydo bo'lib qoladi. U nima? Qandaydir jonivorligi aniqlik. Yo, jonivorda aniq bu, aniq. Yo'q. Bak bak bak. Boshqa kala bir kun ketadi. Nima yuradi bak bak qilib? Bola tosh otsa, qurbaqami? Qochadi dedi. Mushikka tosh otmaydi-ku, otadimi? Mushik boshida bo'lmaydi. To'rt oyog'i bor dedi. Boshida kuchi bo'lishi mumkin, lekin mushik suvda ham bo'ladi dedi. Suvda ham bo'ladi. Kuchi izatda suvda. Qancha kuchi bo'lsa kerak. Elmurod, variantlar. Ha? Qurbaqa ko'rmaganmisiz? Bak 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 dedi. Sizlarni chalg'itdi shu so'z bilan. Bak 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 dedi. Chalg'itib qo'ydi. Mushik emas degan deyman. Chunki tosh otsa qochib ketadi, yana qaytib keladi dedi. Kuchi ham shunaqa-ku. Qurbaqa naqa bo'lmaydi-yu, ochib ketdi. Chunki bak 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 dedi. Mushik. Vov vov dedi. Mushuk yo'q yo'q bor dedimi? To'rtta oyog'i. Yana. Futbolda to'p tepish oson raqamdan ko'ra. Bir yo'q qoladi, bir paydo bo'lib qoladi dedi. Elmurod jiddiylashdilar. Men xayolmish qurbaqa ketdi. Qasbirni qabul qiling. Qurbaqa. Qurbaqami? Ha. Qurbaqa. Sizlarda. Tezkor jamoasi. Javohir. Mushu qabul qiling. Falsafiy yondashuvlarda diskussiya. Miau miau qayerda? Bak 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 qayerda? Qurbaqa bir boshida qurbaqa ko'rmay qolib mushuni yo dumini yo oyoqchasini bosib qolsangiz, qanaqa do'sh chiqishidan bilasiz. Miau qoradi, baqiradi. Lekin bak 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 demiydi yu. Balkim chalg'itishgandir qayerdan? Qaysi variantda? Imina chalg'itdi. Qaysi variantda? Xavshamas. Qaysi variant? Nima to'xtaymiz eting? Sizlarda qurbaqa? Sizlarda? Qurbaqa. O'zi chunki bu aytayotki bak bak deydi. Qurbaqani chunki yosh bolalar ko'rsa ikkita oyoqda tushunadi. Qurbaqa mandiqi yurmaydi dedi. Mushuk. Men o'rdak dedim birinchisida. O'rdak ikkita oyoq. I abotdi mushuk. Qarish ikkalamsan topmadim. Vaq vaq deydigan mushuk. Tezkor jamoasi mushuk variantida to'xtashdi. O'rdak adashmasam bor shu. O'rdak dedi. O'rdak ikkita oyoqku. Voy ikkilantiryapsizlar o'zingizlarni. Yo, bo'ldi. O'rdak bitta to'xtalaylik. O'rdak. Mayli, o'rdak dedi. O'rdak. O'rdak lekin vaq vaq demaydi. O'rdak uzun, to'rt oyog'i bo'ladi. To'rt oyog'i bo'ladi o'rdak dedi. Mushuk. Ham to'rt oyoqli o'rdak birinchi marta. Mushuk, bo'ldi, xo'p. Mushuk. Xo'p, tezkor jamoasi mushukda to'xtadim. Shirinchi jamoasi esa qurbaqa so'zda to'xtadi. Mening bolajonlarim, ahamiyat bergan bo'lsanglar, tashbaqa, tashbaqa so'zi atrofida aylanishdi. To'rt oyoqlari bor. Bir yo'q bo'ladi, bir paydo bo'ladi. Suvda ham yashaydi, quruqda ham. Minday bo'ladi. Minday bo'ladi va munday bo'ladi. Tashbaqa. Ikkalamiz aniq topamizlar deb o'ylagan edim. Ana endi ikkinchi videolarimizga nazaringizni tashlaysiz. Marhamat.
U pultda bo'ladi, telefonda bo'ladi, yana mashina o'yinchog'ida bo'ladi, traktorli mamnaqa PlayStation'da bo'ladi, ushani futbol PlayStation'da bo'ladi. U tortmalarni ichida bo'ladi, xonada bo'lsa tortmani ichida bo'ladi, yoki bitta idishchi ichida bo'ladi, uyda bo'lmaydi. Tepasdimi? Dumdumaloq. Bitta tepasi ham dumdumaloq. Lekin pastda mamnaqa yachilgan. Agar qo'yilmasa suvda qolib ketadi. Agar u pult yoq narsasi yo'qolib qolsa, u ani yangisini olib kelib puli kam bo'lib qoladi. Agar puli kam bo'lsa, ovqatlarga yoki nimadirlarga kerak bo'lib qoladi u. U temirdan yasalgan, ustidan nima qanaqadir paketchalik naklayka qo'yiladi. Bir xilla bo'ladi, kvadratni bo'ladi. Uni har joyga tashlash mumkin emas. Otlari yo'q. Mamamning kichkinasini ko'rganman. U lobotgan kay bo'ladi. Xohi mashinalarga kerak bo'ladi. Kompaslarga kerak bo'ladi. Mana hozir bugun kompas tizdim. Bizdan uy bitta kichkina kota bor. Eng kotasi bavdaqa. Mana sen kichkinasi. Ranglari ko'k, sarı, qizil, yashil bo'ladi. Unotlar bo'ladi. Xaxil bo'ladi. U mundoq bo'ladi, tortmada ham bo'ladi, qatta bo'ladi. Lekin hayotimizda juda ham kerakli buyum. Bizning oilaviy sharoitimizga chan kirdi. Temir devot. Voy. Devot. Bo'sh bolajonlar, qaysi so'zni atrofida aylanishdi? Batarkada bo'ladi. Bu hozir mana shu yerda ham bor-da. Bizani telefonda bo'ladi. Telefon. Yaxshi variant. Diana, siz qo'shilasizmi? Variantingizni ayting. Batarkada bo'ladim. Nimada? Batarkada. Batareyka, batareyka. Lekin telefonni qabul qila olasiz. Bizda planshet. Planshet. Planshet? Ha? Lekin bu yerda yo'q bu planshet. Yo'q, to'xtaydi. Hozir to'xtang, sal o'ylab olaylik. Hozir bir yaxshilab. Yo'qda ham bor, nima ekan? Ekranda ham. Variant. Mana o'ylab turing. Sizlar qaysi variantda to'xtadingiz? Diana. Telefon. Telefon. Telefon variantidan. To'xtashdi bilan sizlar esa xo'sh. Vaqt ketyapti. Qaysi variant? Lupa emasmi? Lupa? Qanaqa lupa? Lupa ham bir variant. Tezkor, tezkor jamoasi. Tezkorlik bilan javobni aytishingiz kerak bo'ladi. Bir, ikki, lupa uch. Demak, javob? Mana shu qizni lupa demoqchi. Lupa. Lupa. Lupa, bo'ldi. Sizlarda telefon. Telefon. Diqqat qilamiz. Ana endi to'g'ri so'zni men aytaman. Ikkalovingizda to'g'ri javob bor edi. Javohir ham bu javobni aytdi. Keyin Diana bu javobni to'g'ri aytdi. Birozdan keyin Ziyoda to'g'ri variantni aytdi. Eng kerakli bolajonlarim aytgan bir so'zga ahamiyat bermadinglar. U pultda ham bo'ladi. Batareyka. Ana to'g'ri javob. To'g'ri javob. Uje poznan. Kela jamoada ham to'g'ri variantlar bor edi. Batareyka atrofida. Birinchi bo'lib javohir aytdi. Batareyka dedilar-yu, o'tib ketdilar. Batareyka deb. Diana to'g'ri aytdilar-yu, nimagadir yana chalg'itishga harakat qildim. Men boshlovchiman. Ularni chalg'itishga harakat qilaman. Chalg'ishlarimga chalinib qoldinglar. Hop, ana endi bu shartimizdagi eng so'nggi so'zni topishga harakat qilamiz. Marhamat. Ular kaltinkalarda bo'ladi. Nimadir sana bermasa sana beradi. Pipka. Men uni qo'lganman. Faqat klinikada. O'g'il bola, vaqt bola ham ishlatadi. U odamlarga yegan narsaga kelyapti. U bo'lmasa bittasini ko'p bittasini jam qilib qo'yishingiz mumkin. Shakli uzunchoq, ikkita quloqi bo'ladi. U hammaga kerak bo'ladi. Ishchilarga ham, zavodga ham kerak bo'ladi kraskalarni, например, lichiligini savobi biladimi? Besh ekanmi? Mashuncha yoshmi? Yaqinda mashuncha yoshga bo'laman. Piyoz sotuvchi kim qolsa to'xtayman. To'lchab keting deyman-ki, xoddi yana qo'limga kelib, kevan o'lchaganda bir rus sovson ekanman.
Yanımda kivayken de bana uçup gideyim de bakırcağımda işitmem ya. Yanımda kedi uygen kiva orkasını yukurcağım ben de. Kendi uçtaman ya modda tez tez kaydap gideceğim. Modda boşadı, modda turadı da. Bu temirden kılıngan sarı, yeşil, kok, aranjvi. Bolardı bizce. Onu kotarsa bolardı, onu yeke kotsa bolardı. Bolajonlar qaysi so'z to'g'risida gap ochdi? Tarozi. Tezkor jamoa. Tarozi. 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 Ko'tarsa bo'ladi, qo'ysa bo'ladi, usti qizillab bo'ladi. Zavodchilar kerak bo'ladi, qazinqadar bo'ladi, qazinqalar. O'lchaganda 180 chiqdi. Sizlar tarozi do'stlar. Tarozi do'stlar. Titeda o'lchidik hozir. O'sha. Shunda ham to'xtasak bo'ladi. Ha, bo'ldi. O'lchagich. Sizlarda. Asas. Ora ora yedinglar. Mani o'lchab keting debdi. Keling, ismingizni o'lchab qo'yaman debdi keyin. Ha, istimolchi degan. Ey xudo, shu bo'lsin de. Temirdan dedi, ko'tarimi? Tarozi. Tarozi. Tarozi mi? Tarozi. Hop, tarozi. Sizlar tarozida turib turing. Ketdi istimolchi-ku. Hamma joyda hozir urib bo'lgan. O'shanda qotdi. Ismi o'lchagich hamda tarozi. Demak, diqqat qilamiz, ana endi to'g'ri javobni men sizlarning e'tiboringizga havola qilaman. Eng haqiqiy to'g'ri so'z bu tarozi edi. Tarozi. Voy, sizlarni shuncha aynitmoqchi bo'ldim, chalg'itmoqchi bo'ldim. Tarozi degandan keyin oh, topishdi bir chalg'itib ko'ray dedi. Sizlar lekin chalg'itish oppon sanang. Raqib jamoa 10 ballni qo'lga kiritdi. Tabriklaymiz. Bu shartimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Navbatdagi shartimizga o'tamiz. Navbatdagi shartimiz kim tezroq deb nomlanadi. E'tiboringizni monitorga qaratasiz. Marhamat. Biz g'alchamiz. Lekin siz sochni tushuntiring. Faqat iltimos, saxtaroq tushuntiring. Halkalar qani ketdik. Bu shartimiz juda ham oson, aziz mehmonlar. Mana shu qo'limdagi kartochkaga so'zlar yozilgan. Nima, qanaqa, mana qayerda, bunaqa edi deb tushuntirishingiz kerak. Sal sotaroq tushuntirgandi, marhamat. Tayyormisizlar? Tayyor. Vaqt ketdi, boshladik. Qaranglar. Bu Yaltiroq, yaltiroq. Oyilarimiz taqadi. Oyijonlarim taqib yuradi. Futbolchi. Tezkor jamoasi qo'lga kiritib, g'oliblikni olib ketishdi. Barakallar. So'nggi shartimizga yuzlanamiz. So'nggi shartimiz esa sehrli ko'zgu deb nomlanadi va e'tiboringizni monitorga qaratasiz, marhamat. Ko'zguga qarashni yoqtirasizmi? Bu yal ko'zguda o'zingizni emas, bizni ko'rasiz. Bola bo'lishga tayyormisiz? Shunda boshladik. Javohir, sizdan boshlaymiz, marhamat. Hop, meni yordamchilarimdan biri sahnaga chiqishdi. Hop, marhamat, nimani bajarsalar, siz shuni takrorlashingiz kerak bo'ladi. Tayyormisiz? Tayyor. Boshladik. Elmurod taklif etmoqchi. O! Elmurod, yaxshi qiynanglar faqat. Tayyormisiz? Vaqt ketdi.
Vay da. Natijalarga keladigan bo'lsak, ushbu shartimizda ikkala jamoa ham bugungi natijalarni qoyilmaqom bajarishdi. Ikkala jamoaga ham 10 balldan taqdim etamiz. Qoyil qoldik. Demak, agar umumiy ballarni yig'indisini sizning e'tiboringizga havola etadigan bo'lsak, tezkor jamoasi 40 ballni qo'lga kiritdi. Qoyil qolish kerak. Yo joydan 40 ballni qo'lga kiritdinglar. Shirinchalar jamoasi esa 45 balni qo'lga kiritishdi. 5 ball ustunlikda g'olib chiqdinglar. Biz bugungi ko'rsatuvimiz hamkori bo'lgan Wanted savdo belgisiga o'z minnatdorchiligimizni ham bildirib o'tmoqchimiz. Wanted savdo belgisidan mana bu sovg'alar sizga, sizning jamoangizga, mana bunisi esa sizning jamoangizga. Hayotinglar har doim shirin bo'lsin deb Wanted savdo belgisi mana shu sovg'alarni ikkala jamoaga ulashdi. Bizga esa ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetdi. Navbatdagi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, sog' omon bo'ling deb qolamiz. Yanımda bir dakika, gitmeyi durdur, gitme yanımda.